تعلم ثم تكلم. أقبل أبو أيوب جميعاً tovoqda taom qanday bo'lsa shundoq holida rasulullohning qo'llari tegmay qaytganini ko'rib shoshilib rasulullohning oldilariga keldi va ey allohning rasuli men va ummu ayyub tovoqni sizning qo'lingiz tekkan joyini barmoqlarimiz bilan surtib undagi taomni yerdik biz bu bilan baraka bo'lishini xohlar edik dedi bas rasululloh bu ishga qanday yondashdilar inkor etdilarmi yoki iqror qildilarmi albatta iqror qildilar mana shu yerda hujjat mukammal bo'ladi agar bu ish bid'at bo'lganida yoki shirkka olib boradigan amal bo'lganida rasululloh ularni qaytargan bo'lar edi lekin rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularni bundan qaytarmay ularning bu ishlariga ruxsat berdilar demak bizlarni rasulullohdan qolgan qadimiy yodgorlik va osoru atiqalarni tabarruk sanab ularni e'zozlashimiz nojo'ya ish sanalar ekanmi yo'q albatta rasulullohning barmoqlari tekkan joylari ham rasulullohdan qolgan yodgorlik sanaladi bu ish rasululloh sollallohu alayhi vasallamning iqrorlari bilan qonunga kiritilgan rasululloh ruxsat bergan ushbu narsani inkor etgan hayron qolasan biz bu ishning hukmini bilganimizdan so'ng shuni anglashimiz kerakki rasulullohdan qolgan yodgorliklarning bir biridan farqi yo'q u yodgorlik bilan bu yodgorlikning o'rtasida farq bo'lmaydi bizni rasululloh barmoqlarining asarlarini e'zozlashimizning yoki rasulullohning boshlaridan tushib qolgan soch tolalarini tabarruk sanashimizning yoki rasulullohning peshonalaridan oquvchi terni tabarruk deb bilishimizning yoki rasululloh kiyib yurgan kiyimlarini e'zozlashimizning farqi yo'q hammasi ruxsat berilgan to'g'rimi yoki yo'qmi albatta to'g'ri nima uchun qaysidir do'st bizni bu ishdan qaytaradi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni va u kishidan qolgan yodgorliklarni tabarruk sanash haqida sahih rivoyatlar vorid bo'lgan imom buxoriy va boshqalarning sahih rivoyatlari kelgan munofiqlarning boshlig'i abdulloh ibn ubay ibn salul o'lim to'shagida yotganida uning o'g'li rasulullohga hijolat bo'lib odam yubordi u musulmonlardan edi u shoyat qiyomat kuni otasiga yengillik bo'lsin yoki yordamchi bo'lsin deb uni kafanlash uchun o'zlari kiyganida badanlariga tegib turadigan ko'ylaklarini berishlarini iltimos qildi rasululloh ushbu kiyimlarini yechdilar va unga berib yubordilar rasululloh abdulloh ibn ubay ibn salulning o'g'liga nima dedi bu shirk mumkin emas dedilarmi yo'q aslo rasululloh kiyimni yechdida abdulloh ibn ubay ibn salulni kafanlash uchun unga berib yubordilar ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlarining kiyimlarini tabarruk sanashga ruxsat berdilar sahih buxoriy va sahih muslim kitoblarida rasulullohning muborak terlarini tabarruk sanash rasulullohning yodgorliklarini tabarruk sanash degan boblar mavjud endi biz uchun insonning rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan muhabbati ma'nosini bilishimiz vaqti keldi rasulullohning qadimiy yodgorliklari u kishidan qolgan asori atiqalari va ularning insonda rasulullohga bo'lgan muhabbat paydo qiladigan natijalarni bilishimiz vaqti yetdi biz bu ishlarni bilishimiz lozim rasulullohni haqiqiy sevgan qalb doimo o'zida u zot sollallohu alayhi vasallamning barcha yodgorliklarini tabarruk sanashga undovchi narsani topishi kerak men sizlarga aytayotgan bu ishlar Alloh azza va jallaga bo'lgan tavhid tushunchasining eng yuqori chegarasini ifoda qiladi bu yerda shirk hidining bo'lishi mutlaqo mumkin emas undan Allohning o'zi saqlasin